Assalamu alaykum. Sizlar yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'lar. Ha, choy biznesi boshlabdi. Ha, aka. O'zimiz qo'llab-quvvatlaymiz. Biznesingizga omad. Nima deydi? Doim yorishib, nima deydi? Ishlaringiz yurishib, ish qilib biznesingiz yaxshi yo'liga tushib ketsin-da. Xo'p. Bizdan faqat nima? Yaxshi niyat. Do'stlar, mana birinchi bizni o'zimizni do'stlar qo'llab-quvvatlashni boshladi biznesni. Haqiqatan ham do'stlar, hammalarga taklif qilamiz. Choy juda ham zo'r O'zbekistonni xamir choyi ichib ko'rib aytasiz kelmaysiz. Mayli? Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam va men bilan birga Ilgiz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ilgiz aka, bir gaplari bor sizlarga. Hozir aytaman. Vatandoshlar, ko'p yordam beryapsizlar. Menga rahmat katta. Shu sizlarga bir taklif qiladigan gapim bor. Biz endi yoshimiz ham bor qolgan erkak kishimiz. O'shaning uchun menga birovni nimasiga qolmayin deb men shu ozgina mahsulot qilib, savdo qilib, O'zbekistonni choyini olib kelganmiz. Upakovka qilib, yaxshi, chiroyli, sifatli, naturalni choy. Shu choyimni sotib olsalar, menga katta yordam bo'lardi. Nimaga deganda, o'zimcha o'ylayman, odamlar to'g'ri tushunadi-da mani. Birovdan har doim bir narsa pul so'ragani yoki boshqa narsa so'ragani man betim chidamayapti. Mana rahmat. Rustam jonga shunchalik ko'tarib yordam qilib sizlarni yordamingizlar bilan mana yuribmiz. Lekin mahsulotimiz yaxshi. Naturalni granulirovanный choy O'zbekistonniki. Xamir choy do'stlar. Hech qanaqa dabavkasi yo'q. Paket marketalarda aromatizatorlar, ximiyalar hech narsa qo'shilmagan. Juda yaxshi xamir choy. O'shaning uchun narxini hozir kelishib magazinga kirib ko'rdik. Narxini hammasini solishtirib taroziga ham qo'ydik. Bizda misol uchun grammini 1 so'mdan bu men o'ylayman qimmat emas. Naturalni qora choy juda ko'pga yetadi, ham foydali. И hozir unaqa choylar upakovkalarda, karobkalarda hammasi chiroyligu yo u juda qimmat. Yo har xil narsalar qo'shilib ichida o'zi paketining ichida naturalligi qolmagan. Naturalligi ham qolmagan, ichida 2 gramm ham, 1 gramm ham choyi ham yo'q. Chang. O'shaning uchun faqat chiroylikkina hid qilib qo'ygan. Faqat men choyimni olinglar dek. O'shaning uchun. Do'stlarma, tushuntiraman. Yordam yordam beringlar. Tushuntiraman. Xullas, Ilgiz aka o'zi kelgandan keyin men aytdim, shunaqa sizni internetda xalq ko'rib yordam beryapti, o'sha yordam berilgan pulga qo'ldan kelguncha mana kvartira iste'mol qilyapmiz, davolatyapmiz va hokazo deb aytdim. Keyin Ilgiz aka undan ko'ra birorta bir ish qilsak, birorta biznes qilsak deb taklif kiritdi. Juda ham ko'p o'yladik, nima ish qilishimiz mumkin, qanaqa biznes qilishimiz mumkin deb juda ham ko'p o'yladik. Xullas, bir yurtdoshimiz bu yerda o'zi, skladda ishlaydi, O'zbekistondan pomil choy o'zimizni pomil choyda olib kelishgan ekan, borib shu yig'ilgan pulga o'zgina borib nima choyni sotib oldik, keyin borib paket zakaz qildik, keyin Ilgiz akani o'zini markasini o'ylab chiqardik, brendini Ilgiz T degan mana ekranlarda ko'rib turasizlar. Xullas, do'stlar, hozir qadoqlash jarayonlarini ko'rasizlar. Biz qadoqlayapmiz, shu qadoqlab shu choyni sizlarga taklif qilmoqchimiz. Hozir hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Do'stlar, ushbu video sponsori Sezam TV kanali. Do'stlar, kanalga kiringlar, rahmat deb qo'yinglar bizni nomimizdan. Opisaniyada, kommentariyada ssilkasi bo'ladi. Beruniy mashina bozorini va Qoraqalpog'iston mashina bozorini tomosha qilishingiz mumkin. Ko'ringlar, juda ham qiziq. Kirib podpisatsiya bo'lib, bizni nomimizdan katta rahmat deb qo'yinglar, do'stlar. Do'stlar, mana shunaqangi mana paketlar zakaz qildik. Mana bu yerda do'stlar 500 dona mana ko'rib turibsizlar. Xo'sh. Bu tarafda esa mana choy do'stlar.
bir yakın oşnamız var. Bana dostlar bu çoy. Üç kalta çoy. İlgiz Ağa, ne var böyleyiz? Biznes yuradı mı yok mu? Evet. Kuda o kadar şey. Geçiş gerek demek ki etmeli. Geçiş gerek. Yani köpçülük hoş çıkması gibi mümkün değil. Siz birileriniz gibi ne kıldı? Puhtaya vuruldum da değil mi? Küçük ettim. Toç ne? Haa, numaradan, puhtadan sakrap çıramandım. Ayağımdan hop çıkıp getip temirge, hani bortaya betimine vuruldum. Ne zaman vurduyuz puhtaya? Puhtaya kim geçerdi, koyardı bazıda. Bazı da kabirle taşıydı, temiz tırsayla. Ne kadardı o narsa? Biz gelişiyorduk ki eski narsalardan keçersiz o yeni narsalarda kılardı. Eski adatlarımdan şu bekar olup kıtılmaysan şu vikil yatıp koronada keç bugendi. Şu puhtaya çıkınma, puhta boşarken sakrap çıkış kıyım oldu. Hop üstüge çıkıp oyak koyup çıkıp kendimde hop çıkıp getirdim. Bitim bile şu, bilmeyi puhtaki vuruldum da. O zaman yani içken bu deyip komentaryoz yaptı da mı? Şunu hani, numa diyorlar. Yok ama bu, hani, içim bir yol yumul abi yok. Yani içseniz eğer öz üçün klas, seriyozun da yani masızı, maske olatı da görsem de ki. Yok, tamam. Biz açık ki biz buralarımız ketamız değil de, seriyozun ama ki, bu numa kama yapalım. Yapıyor. Hani hareketli haması, siz üçün mü sol? İlgis T degan do'stlar brend ko'ryapsizlar ekraninglarda. İlgis T degan choy mana xudo xolasa hammasini o'zi qadoqlash jarayonini ko'rasizlar. Agar İlgiz akaga yordam bermoqchi bo'lsanglar shu choyni sotib olinglar. Nafaqat endi misol arzon, sifatli o'zimizning pomil choy O'zbekistonda. Shu bilan bir qatorda nechta mana kafelar bor, restoranlar bor. Biz özümüz oboramız, köproq zakazlaylar, özümüz oboramız. Barmsizlarga kerak restoran, kafelarga o'zbekcha. Bori birdan reklama ham qilib beramiz kafelarni. Shuning uchun tortinmay zakaz qilaverasizlar. Ha, yana bir narsa, hozir bir minut. İlgiz akaning telefoni bor. Telefon nomerlarini ham ekranda ko'rib turibsizlar do'stlar. İlgiz akaning o'zining nomeri. Mana, aka. Telefon, tabriklayma. Rahmat. Ana sim karta. Ana zaryadkasi. Batareykasi. Ana qog'ozlari. Shu bilan bir qatorda yana do'stlar mana produktlar qilib olib keldik. Hamma narsa yetarli. Egiz akaning xolodilnigi juda normalni. Havadilini köylüsü sığma yaptı. Ha? Havadilini köylüsü sığma yaptı. Yani. Ha, koyup çıkış yeri de bunlardı. Göylaştıramam. Aha. Şimdi kadoğlaş jarayonu kanay böyle adakı. Bana bu sizge perçatka. Bana bu sizge lapatka. Lapatka. Bana şimdi hısobla solunadı. Hısobla. Ha, kozu kuramız, kancerik etadı. Amasını solamız. Bizatını perçatka kiyip İşlash kerak. İşlash kerak. Sterilni bo'lishi uchun. Hozir esa bir qadoq, siz endi mana sizning ishingiz qadoqlash. Qadoqlash. Ertaga zakaz tushadi. Mana shu telefonga telefon qilishadi odamlar, zakaz qilishadi. Shu zakazdan keyin odamlarga yuborish. Qadoqlash bugun. O'zimiz ham yubor beramiz, dostavka qilib. Ko'kim ko'proq zakaz qilsa, masalan, korxona, restoran, kafe, choyxonalar borib reklama ham qilib beramiz. O'ylayman ki, bu juda ham yaxshi zaymma atnashayni. Endi ko'pchilik yordam berish borasida yordam berishyapti. Lekin aynan mana shunaqangi yo'l bilan mana bizni choyimizni sotib olib yordam bersanglar ham sizlarga yaxshi, ham bizga yaxshi. To'g'rimi? To'g'ri. Tashto do'stlar, xushbirlikda nomerlarni ko'ryapsizlar. Zakaz qilaverasizlar bemalol choylarni. Qadoqlash jarayonini o'z ko'rasizlar. Xo'sh, do'stlar, mana qadoqlash ishlari boshlab yubordik. İlgiz aka, nima deb o'ylaysiz? Sizning choyingizni, mana do'stlar, ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. O'ylayman ki, originalni. Barakasini deyapsizmi? Barakasini. Tiyana berga, mana ekranlarda ko'rib turgan marka İlgiz C, mana shunga yopishtiriladi. Bu nimasi esa ochilib ketmaydi og'zi.
Mana shunaqa qadoqlar ishni boshlandi. Xullas 500 ta paket zakaz qilganmiz, do'stlar. Agar Ilgizakaga yordam bermoqchi bo'lsangiz, shunchaki choyda olinglar, sotib olinglar, qo'llab-quvvatlaylar. Narx-navoga keladigan bo'lsak, hozir magazinga boramiz. O'rtacha mana shunaqangi choyda narxi necha pul ko'ramiz, o'shanga qarab narx-navo belgilaymiz. Chunki sizlar ham qimmatga sotib olmasligingiz kerak va lekin choyga javob. Choy sifatiga вообще gap yo'q. O'zimizda O'zbekistonni pamil choyi do'stlar. Pamil choy ko'pchilik ichgan biladi. Mana pamil choydan do'stlar. Choyda sifatini yana bir ko'rishinglar mumkin hozir mana. Do'stlar ko'rsataman. Hozir. Mana do'stlar bu sifatni qaranglar. Do'stlar, hozir bu choyni misol narx-navo qanaqa bozor narxi qanaqa hozir o'rganib chiqyapmiz. Mana bir magazinga keldik hozir. Shuncha grammlik choyni hozir magazinda necha pul turishini ko'ramiz. Va adekvatni narxlaymiz. Nima dedingiz? To'g'ri? Ha? Sravnivat qilish, to'g'ri. Qimmat ham bo'lmasa kerak arzon ham, to'g'rimi? Ha. Men hozir mana bir magazin kiramiz, ketdik. Choylar narxini ko'ramiz hozir. Qani do'stlar? Opa ruxsat berdi syomka qilishga. Xo'p, choy mana pamil choy O'zbekistonniki. Mana bu yerda narxlar ko'ryapsizlar. Mana liptini ko'rsatingda. 190 rubl. Grammi pashti bir xil do'stlar. Yana oldi Nuri, Yavya 180. Va bu kichkinaroq choylar bu 92, 82, 125 mana masalan Lipton. Opa Liptonni olsam bo'ladimi bir ko'raylik mana shuni. Granulerini choy bormi? Yo'q. Mana do'stlar, xullas mana Lipton og'irligi qaysi bir og'irroq? Bizga. Bizga og'ir. Chunki bu bizniki granulerini choy naturalni. Bizga paketlarda. Paketlarda. И bizga dabavkalarimdan mana bu zerinli choylar, fruktovli choylar. Bu naturalni qora choy. O'zbekistonda pamil choyi. Pamil choyi. Endi narxiga e'tibor beringlar do'stlar. 125 rubl. Buni kichkina qoshiqcha tayyorda choy chiroylikgina qip-qizil bo'lib, shirin bo'lib chiqadi. Xullas do'stlar, mana 125 rubllik choyni va Ilgiz akaning choyini o'zi vesini ko'ramiz. Mana bu do'stlar og'irligi 130 gram. Endi esa Ilgiz akaning choyini og'irligi 190 gram ko'rib turibsizlar. Bu yerda choyni upakovkasi changi, bu yerda esa naturalni choy. Shunaqa do'stlar. O'ylayman, kamerasidan ko'rsatib bera olaman. Buni ham narxini 125 qilsak normal bo'ladi. Mana Ilgizaga magazinda narxni ko'rdingiz. Qana endi qancha narxda narxlasak bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz? Grammini 1 so'm qiling. 145 so'm. 1 gram 1 rubl. 1 gram 1 rubl. Demak, 190 rubl. Ha. 190 rubl. Ichida hech narsa, oshiqcha narsasi yo'q. Qog'oz, paket, ipsiklar. Ha, unga o'xshagan, Liptonga o'xshagan. Kimichki dabavkalari yo'q, aromatizatorlari yo'q. Bu choy emas. Bu faqat hali choy degan nomi bor xolos. Ha, bu naturalni choy. Naturalni choy, qora choy. Davleniyani ko'taradi. Bu kichkina bitta qoshiqda qo'ysangiz, qip-qizil bo'lib, shirin chiroyli choy bo'ladi. O'shaning uchun shu shunchalik nima qilgandan keyin bu granulerni choy o'zi mana listovoy choyga qaraganda nimasi yaxshi buning sifati. Nimaga deganda bu ochiladi. Choy damlagan payt ochiladi. Ochiladi. Bu spetsialni stanovda granulyer qilib kuydiradi, termoobrabotkasi. Ko'p choy kuydirganda Hindistonda ham, o'zimizda ham, Samarqand fabrikalarida ham hamma joyda. Tushunarli. Bu termoobrabotka bo'lgan naturalni choy, qora choy. Do'stlar, Ilgiz akaning choylarini zakaz qilmoqchi bo'lsanglar, ekranlarda telefon raqamlarini ko'ryapsizlar. Ilgiz akaning o'zining telefon raqamlarini ko'ryapsizlar. Shu telefon orqali bog'lanasizlar, adreslarni berasizlar. Ilgiz aka yozib olasiz adreslarni. Metrogacha dostavka qilib beramiz. Agar
kafe, restoran, choyxona, barlar oladigan bo'lsa, ko'p kolitsiyada oladigan bo'lsa, bor birdan reklama ham qilib beramiz. Nima dedingiz, kafelarda? Undan tashqari nechta shavirma xonalari bor? Hamma-hammaga Ilgiz akaning choyini taklif qilamiz. Hali Ilgiz akaning markasi chiqadi, mana ekranlarda ko'rib turasiz. Shu markani ham yopishtiramiz. Vobshe sifatli va zo'r bo'ladi. Nima dedingiz? Juda yaxshi bo'ladi. Nimaga degandir, odamlar ko'pchilik mashu qora choy ichishga davleniyani ko'tarish uchun, qon yurgizish uchun ko'pchilik kofe ichmaydi, qora choy ichadi. O'shaning uchun granulinli choy bu damlaganda, damlab turib 5 minut o'tgan shundoq nimaga choynak qo'yib qo'yganda ular bariga ochilib, bir foydali narsalar chiqadi bundan. O'shaning uchun bu haligi sifati shunda bekitilgan bu granulinli choy. Tushunarli. Endi u paketlarda ana sotilgan choylar hammasi fruktov aromatizirovani. Bu одноразовый choylar, ular ko'chada shoshilib ketayotgan odamlarga rostlanganda u shundoq ovqat bilan tashlaydi, yo uni nimasi naturalni sifati yo'q, yo fiziologikaligi, texnik xarakteristikasi ham haqiqiy emas, uni yarmisi dabavkalar bilan hammasi malinamiz keladi, boshqamiz keladi, lekin bular hammasi krasitellar, aromatizatorlar, ximiya, faqat ximiya. Do'stlar, sizlar bilan xayrlashib qolamiz. O'ylaymanki, kelgusi videorolikda ko'rsatamiz, nechta odamlar oldi, qayerlar zakaz qildi, hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Sizlar bilan Rahmon Rostam edi, Ilgiz aka. Rahmat, do'stlar.